ko'rmamini. Sen yaxshi ko'rgan, haqiqiy sevgiga arziydi deb o'ylagan Ibrohim aka. Mana mashi bo'ladi. Tilla bola haqiqiy sevgiga arziydigan, oila qurishga, farzandlaringning otasi bo'lishga arziydigan bola mana mashi bo'ladi. Ko'rdinglar? Muhimi to'ydan oldin bildik hammasini. Shunga xursand bo'lsang-chi. Ha? Yoningdami? Menga qarang, yana boshladingmi? Ading bilsa nima qiladi? Ading bilsa nima qiladi? Pulni shuncha pulga olatdim sana. Mana o'ylamadingmi? Ading bilsa nima qiladi? Ading bilsa nima qiladi? Ading bilsa nima qiladi? Biz o'ylayman deganimda. Adingga nima deyman? Men o'ylamadim. Mana o'ylamadimmi? Menga qara. Men Senor bilan gaplashdim. U hali ham seni sevadi. Tushundingmi? Mana ishlaring bilib qolmasdan to'y qilamiz. Tushundingmi? Tushundingmi? Bolam bir oz o'tir mening yonimda. Katta qasrda chiroyli malika yashagan ekan. U malika qovoqxonadagi qayodek bitta alkash yaxshi ko'rar ekan. Malikani bo'lsa bitta askar yigit sevar ekan. Malika bilasanmi kimni tanlab? O'sha alkashchi. Va umrini oxirigacha qilgan tanlovidan afsuslanib yashab o'tibdi. Bitta gap aytaymi? Yig'lasang yana ham chiroyli bo'lib ketar ekan.